Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekistonda poyezdlarda konditsioner ishlamasa yo'lovchiga kompensatsiya to'lanadigan bo'ldi. Bu haqda Daryo.uz xabar qildi. Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasining takliflari asosida kupe tipidagi vagonlarning havo sovutish tizimi uchun to'lov undirilmasdan chipta narxidan chegirilgan holatda qo'llanmoqda. Bu haqda qo'mita matbuot xizmati xabar berdi. Iyul oyining o'rtalarida O'zbek yulduzlari tomonidan yo'lovchi poyezdlarida konditsioner tizimi ishlamayotgani haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Qo'mita bu holatlarni o'rganish va aniqlik kiritish bo'yicha O'z temir yo'l yo'lovchiga tegishli tartibda so'rov yuborib, hozirda tegishli o'rganish ishlari olib borilayotganligini ma'lum qilgan edi. Fuqarolar temir yo'l kassalaridan bilet sotib olingan vaqtda sovutish tizimi xizmatlari uchun to'lov amalga oshirilishiga qaramasdan yo'lovchi poyezdlarida harakatlangan vaqtda konditsioner ishlamagandan norozi bo'lsa, Raqobat qo'mitasi yoki O'z temir yo'l yo'lovchiga murojaat qilishi mumkin. Bunda poyezdlarda harakatlangan vaqtda konditsioner ishlamayotganligini tasdiqlovchi foto va video materiallar ham ilova qilinadi. Mazkur murojaatlarni o'rganish davomida ma'lum bir yo'nalish bo'ylab harakatlanayotgan yo'lovchi poyezd tarkibidagi yo'lovchi vagonning sovutish tizimlari ishlamagani bo'yicha murojaatlar o'z tasdig'ini topgan hollarda mazkur yo'lovchilarga havo haroratini mo'tadillashtirish va sovutish tizimlari ishlamagani uchun tegishli miqdordagi pul mablag'lari kompensatsiya sifatida qaytarib berilishini ma'lum qilamiz, deyiladi xabarda. O'zbekistonda metan narxini bozor belgilaydi. Bu haqda Bosh vazir Abdulla Aripov prezident topshirig'iga binoan yoqilg'i energetika masalalari bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda ma'lum qilindi. Yig'ilishda metan narxining yuqori chegarasini bekor qilish masalasi muhokama qilindi. Bildirilishicha, endilikda davlat bu sohada narx belgilashga aralashmaydi. Narxni bozor belgilaydi. Qayd etilishicha, tadbirkorlarga narx belgilashda erkinlik berish xohlagan ishni qilish imkoniyatini anglatmaydi. Prezident hukumatga bozor mexanizmlarini joriy etish bilan birga gaz narxining asossiz oshirib yuborilishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha topshiriq bergan. Ma'lumotlarga ko'ra, Raqobat qo'mitasi va Bosh prokuraturaga narxlarni barqarorlashtirish bo'yicha prezident topshirig'i berilgan, deyiladi Qalampir.uz xabarida. O'zbekistonda mehnatga layoqatli aholi o'rtasida ishsizlik darajasi tushdi. Mamlakatimizda mehnatga layoqatli aholi o'rtasida ishsizlik darajasi 2020 yildagi 10.5%dan 2024 yil boshiga kelib 6.8%ga tushgan. Bu haqda Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, kambag'allik darajasi 2021 yildagi 17%dan 2023 yilda 14% va 2024 yil boshiga kelib 11%ga tushgan. O'tgan 6 oyda aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish maqsadida 113 ming nafar ishsiz aholi kasb-hunar va tadbirkorlik ko'nikmalariga o'qitilgan. Ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1.5 baravarga oshgan. Qo'shimcha tarzda 12 ta yangi kasbga o'qitish yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda 30 dan ortiq kasb turlariga o'qitilmoqda, deyiladi Daryo.uz xabarida. Zo'ravonlikdan jabr ko'rgan xotin-qizlar davlat organlariga ishga joylashtiriladi. Tegishli qonun loyihasi bilan aholi bandligi to'g'risidagi qonunga quyidagi o'zgartirishlar kiritiladi. Mahalliy mehnat organlari tomonidan ish qidirayotgan shaxslarga va ishsiz shaxslarga ko'rsatiladigan xizmatlar turlariga inson ijtimoiy xizmatlar markazlari talabnomasi asosida mahalliy mehnat organlariga ro'yxati taqdim etilgan tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan tegishli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan xotin-qizlarni davlat organlari va tashkilotlariga yo'llanma asosida ishga joylashtirish xizmati kiritilmoqda. Inson ijtimoiy xizmatlar markazlari talabnomasi asosida mahalliy mehnat organlariga ro'yxati taqdim etilgan tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan tegishli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan xotin-qizlar ish qidirayotgan shaxslar sifatida mahalliy mehnat organlarida ularning murojaatisiz ro'yxatga olinish tartibi belgilanmoqda. Mahalliy mehnat organlari tomonidan yo'llanma asosida ishga yuborilgan shaxslarni, shu jumladan inson ijtimoiy xizmatlar markazlari talabnomasi bo'yicha yuborilgan tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan tegishli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan xotin-qizlarni ishga qabul qilishni bo'sh ish o'rinlari mavjud bo'lgan holda asossiz ravishda rad etgan davlat tashkilotlariga davlat ulushi 50% va undan yuqori bo'lgan tashkilotlarga javobgarlik belgilovchi me'yorlar kiritilmoqda.
Andijon viloyatida onlayn savdo platformasida pul yutqazib qo'ygan ayol o'z joniga qasd qildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov ma'lum qildi. Bildirilishicha, Saka tumani Xonaqo mahalla fuqarolar yig'imida yashovchi N.I. joriy yilning 17-iyul kuni viloyat ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib, 28 yoshli qizi M.H. shu kuni soat 17:00 larda uydan chiqib, noma'lum tomonga ketib, qaytib kelmagani va bedarak yo'qolganligini ma'lum qilgan. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida X.M. ovsiniga Telegram messenjeri orqali onlayn savdo platformasida pul mablag'i yutqazib qo'ygani, shu sababli o'z joniga qasd qilmoqchi ekanligini bildirib ovozli xabar qoldirgani aniqlangan. Tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlar bo'limi va favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasiga ko'ra 22-iyul kuni soat 10:00 larda Asaka tumani Labgardon mahalla fuqarolar yig'imidan oqib o'tuvchi Asaka tashlamasi soyidan xamining jasadi tan jarohatlarisiz topilgan. Sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra ayolning o'limiga yuqori nafas yo'llari suv bilan berkilishi oqibatida kelib chiqqan mexanik asfiksiya sabab bo'lgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Asaka tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda deyiladi ma'lumotnomada. Pokiston shimolida kuchli yomg'ir sabab bo'lgan suv toshqini oqibatida so'nggi 48 soat ichida kamida 35 kishi halok bo'ldi. Xayber Paxtunxva provinsiyasida kuchli yomg'ir oqibatida yuzaga kelgan suv toshqinlari mintaqadagi uylar va ko'priklarga jiddiy zarar yetkazdi deya xabar beradi mahalliy hukumat. Ta'kidlanishicha, kuchli yomg'ir mintaqada ko'chkiga ham sabab bo'lgan. Bundan tashqari, shtatning turli hududlarida kuchli yog'ingarchilik tufayli sodir bo'lgan baxtsiz hodisalarda 15 kishi tan jarohati olgan. Pokiston meteorologiya departamenti 2-6 avgust kunlari mamlakat bo'ylab kuchli yomg'ir va suv toshqini haqida ogohlantirgan. Xitoy va Hindiston chegara masalasida kelishuvga erishdi. Nyu-Dehlida Xitoy va Hindiston chegara ishlari bo'yicha maslahatlashuv va muvofiqlashtiruv amaliy mexanizmining 30-chi majlisida avvalgi shartnomaga qat'iy amal qilishga kelishildi deyiladi tegishli bayonotda. Tomonlar diplomatik va harbiy yo'laklar bo'yicha aloqani ushlab turish, muzokara mexanizmini takomillashtirish, chegarada yuzaga kelgan vaziyatni hal qilish jarayonini tezlashtirish bo'yicha ham fikr ekanligi ta'kidlangan. Xitoy bilan Hindiston o'rtasida Arunachal Pradesh shtati shimoli-sharqiy qismida 60,000 kvadrat kilometrlik hamda Kashmir shimolidagi tog'li hudud bo'yicha azaliy bahs mavjud. Ushbu chegaralar Ladakh mintaqasidan o'tadi. 2022 yil sentyabrda ikki davlat qo'shinlarini chegaradan olib ketishning yangi bosqichini amalga oshirdi. Biroq hamon chegara chizig'i bo'yicha masala uzil-kesil hal qilingan yo'q deyiladi xabarda. Germaniyada Gitler saroyi teatrga aylantirilmoqda. Xabarga ko'ra, Nyurnberg shahar hokimiyati Gitler saroyini opera teatriga aylantirish bo'yicha qaror chiqargandan so'ng tanqidlarga uchradi. Shahar rahbarining ta'kidlashicha, rekonstruksiya ishlari me'moriy yodgorlikning tarixiy funksiyasiga putur yetkazmaydi. Qarorga ko'ra, sobiq anjumanlar saroyining bir qismi Nyurnberg shahar teatri uchun vaqtinchalik binoga aylanadi. Bu vaqtda uning asosiy binosi opera teatri kapital ta'mirdan o'tkaziladi. Kongresslar saroyi hududida teatrning 800 o'ringa mo'ljallangan yangi binosi, shuningdek badiiy studiya va ko'rgazma zallari tashkil etiladi deyiladi Zamon.uz xabarida. Hindistonda fojia qurbonlari soni 270 kishidan oshdi. Mamlakat sog'liqni saqlash vazirining ma'lum qilishicha 220 kishi bedarak yo'qolgan. Vayanad tumanida 30-iyul kuni kuchli yomg'irdan keyin 3 ko'chki sodir bo'ldi. Ba'zi hududlarda bir kun ichida 300 mm'dan ortiq, o'rtacha ko'rsatkichdan 5 baravar ko'proq ko'chki tushdi. Iru va Janji daryosi qirg'oqlardan toshib, o'z yo'nalishini o'zgartirib, qishloqlarni, choy va boshqa plantatsiyalarni suv bosdi. Qutqaruv operatsiyasi 3 kundan beri davom etmoqda. Ammo bu noqulay ob-havo sharoiti va tepaliklar sabab qiyinlashmoqda. The Guardian nashriga ko'ra, Hindiston armiyasi jabrlangan hududdan 5500dan ortiq odam, jumladan yuzlab sayyohni evakuatsiya qildi. Ular chodir lagerlarga joylashtirildi. Olimlarning qayd etishicha, iqlim o'zgarishi sababli Hindistonda musson fasllari kuchayib bormoqda. Kuchli yog'ingarchilik ko'chki xavfini oshiradi deyiladi Zamon.uz xabarida.
Venezuela prezidenti Nicolas Maduro milliy televideniye orqali o'ziga qarshi so'zlagan amerikalik milliarder Elon Musk'ga jang qilishni taklif qildi. Bu haqda The Telegraph xabar qildi. Nashrning qayd etishicha, ushbu voqealar prezident Maduro davlat rahbarligiga qayta saylanishidan so'ng yuz bergan. Tesla asoschisi esa o'zining X ijtimoiy tarmog'ida Maduroni bir necha bor tanqid qilib, uni katta saylovlarda firibgarlikka qo'l urganlikda ayblab, unga nisbatan diktator so'zini ishlatgan. Diktator Maduroga uyat deb yozgan Musk. Musk prezidentning taklifini qabul qilgan va agar jangda g'alaba qozonsa, uni Marsga bepul sayohatga olib ketishini aytgan. Shu o'rinda tadbirkor Maduroga jangda mag'lubiyatga uchragudek bo'lsa, mamlakat rahbarligidan ketish shartini qo'ygan. Agar men g'alaba qozonsam, u Venezuela diktatori lavozimidan ketadi deb yozgan Musk. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.